O'zbekiston xalq artisti buyuk xizmatlari uchun ordeni sohibasi Yulduz Usmonova oilasida og'ir judolik. Xonandaning onasi Rahima Aya Usmonova bugun 6-noyabr kuni 95 yoshida vafot etdi. Rahima Aya poytaxt Toshkentda istiqomat qilib kelayotgan edi. Marhuma ertaga 7-noyabr kuni o'zi tug'ilib o'sgan Marg'ilon shahrida dafn etiladi. Yangiliklar uz jamoasi nomidan marhumning oila a'zolari va yaqinlariga hamdardlik bildiramiz.